10dan 20 mashina tanlab, haqsiz pogon qilib bering. Не бей. Не бей. Voy yigit, mashina o'g'illarning birinchi xudimi, ikkinchi xudimi? Ikkinchi xudni. Ikkinchi xudni. Ha. Voy, odatda xonim qizlarimiz og'rib qolsa, erlar hamda doktorxonaga olib bakaroq, mashinasi og'rib qolib qolsa, bovyan qilishga yuguraydi deyman. Ha. Rostmi u? To'g'ri. Mani bilolmasa xurmayotganchim xonim qizlarimiz. Uningdan boshqa man mashinani bovyan qilganda odatda necha pulga bovyan qilib bo'ldi? Odatda kichik asrashni 400-500 ko'ylarga, cho'ng asrashni 1 ming ko'y, 2000 ko'y qiladi. Manda ishga amdi mana siz yangidan echish munosabati bilan do'stlarimiz anglab boqmagan, og'zi uch qog'idek, hangtang qog'idek bir bahona deyman. Shuning faoliyat qilib bersiz. Bo'ladi. 159 ko'yli faoliyat qilamiz ma bovyan qilishni. Bo'g'dakmi? Beray. Qilib bersiz, ha? Ha, Yeyapmiz ishlab hisob, ha? beray. Undan bo'lsa 159 ko'ylik faoliyatingizning ichida qanday qanday turlar bor? 159 ko'y faoliyatning ichida chang'achang Jio. Butun berkim Abduldan birisi bo'lishini haqsiz liqlab qo'yib beraman. Liqlab qo'ysiz. Chog'i ishga qator teshilib ketsa yamab beraman. Naqmaydan diparni tekshirib, o'lgan yeri bo'lsa maya mana mana deb diagnozni qo'yib beraman. Yenchi? Yuni shuni qilib bersam bo'lar? Maningdek gavdang, isil, millionlab mashinaniki bir faoliyati bormi ya? Mashinlarmi bor, lekin mushu bizning mush 159 ko'y jiyolar bo'laolmaydi tamoman. Mush jiyolar butun berikmi jiyolar, lekin uni yaratmay qilib qolib qolsa, bizningki davlat bo'yicha birinchi darajada turadigan Meifu Jashto har xil shu oldin qatorda turadigan jiyolarimiz bor, shuni faoliyat qilib bersam bo'ladi. U necha pul bo'ldi? Uni 259 ko'yni qilib beray, 500 ko'yning ustida qo'yayotgan jiyolarni. Ha, do'stlarimiz, oldinglar, mana millionlab millionlab mana mashina haydaydigan do'stlarimizga 200 necha ko'ylarlam mashinani pechatlab, opisini to'lg'a holatga keltira oladi ekan. Uningdan boshqa endi faoliyat bordu. Faoliyat hamda haqsiz faoliyat qilib, bir oz faoliyat qilib beray, man do'konni yangi ochgan bo'lgan. Ha, yangi ochgan bo'lgan tuzukimizni qilamiz, haqsiz faoliyatingizni deb ayting. Sirchilikni baba hisobda shu chiroq olib ketgan mashina, sir yuz olib ketgan mashina, ikki xil faoliyatni 10dan 20 mashina tanlab, haqsiz pogon qilib beray. Undan bo'lsa, mana shu faoliyat qatnashishining usuli mening guvanch qolsiz, To'ngloy rayoniga o'zingizning amroq mashinasi bilan rasm tushib yo'llaysiz. Ammo mashinasi xutindan bakaroq amroq do'stlarimiz dal musha kelsan bo'ldi. Faoliyatning notisini qilayotgan bo'ldik. Telefon nomeringizni bir deb bergan bo'lsangiz. Telefon nomerim 180 94 95 0 214. Qaytib bir deb bergan bo'lsangiz. Telefon nomerim 180 94 95 0 214. Barliq mashina havaskorlari mana shu mashinangni bovyan qilmoqchi bo'lsanglar, dal mana shu yigitni izlasanglar bo'ldi. Bu yana adresini bir deb bergan bo'lsangiz. Va adresi mushu Joshi maktabdan o'tib, Qizil chiroqdan so'lga kelib kelsa, mushu Dashi mashina bozori deb Fayzi bor ishadi. Shu Fayzining birinchi do'koni shu. Ha do'stlar, mush filmni mashina havaskorlariga, mashina bati deydigan barliq do'stlarimizga mush filmni ko'plab taqdim qilinglar. Rahmat sizlarga.